iqlim o'zgarishi tufayli suv ta'minoti kamay borayotgan bir sharoitda, aholi sonining ko'payishi va iqtisodiy o'sish tufayli O'zbekistonda suvga bo'lgan talab oshib bormoqda. Mamlakatga suv manbalari va zaxiralarini yaxshiroq boshqarishga ko'maklashish maqsadida Osiyo taraqqiyot banki hukumatga milliy suv sektorini rivojlantirish konsepsiyasi 2030 hamda suv manbalari va zaxiralarini boshqarish va sug'orish sektorini rivojlantirishning 2021-2023 yillarga mo'ljallangan strategiyasini ishlab chiqishga yordam berdi. Bularning ikkisi ham suvni boshqarishdagi muhim muammolarni hal qiladi. Ushbu strategiyaga asosan xalqaro moliya institutlari bilan birgalikda suv xo'jaligi inshootlarini, kanal va kollektorlarini hamda yangi texnologiyalarni joriy qilish, suv tejovch texnologiyalarini tatbiq qilish hamda davlat xususiy sherikchilikni amalga oshirish maqsadida investitsiya loyihalari amalga oshirilyapti. Importantly, the strategy stresses upon two main areas. Firstly, the application of digital technologies and how these can improve the ways in which we manage water. And secondly, it also demonstrates how championing and leadership can play an important role in Uzbekistan, which is now playing an important role in water for the region. Bu strategiyalar O'zbekiston suv infrastrukturasini modernizatsiya qilish uchun yo'l xaritasi vazifasini bajaradi. Yo'l xaritasi o'z oldiga sug'orish tizimlarini takomillashtirish va suvni tejaydigan texnologiyalardan foydalanishni kengaytirish orqali qishloq xo'jaligida suv sarfini kamaytirishni maqsad qilib qo'ygan. The strategy introduces smart water and other similar digital technologies to help monitor and account for water use and consumption. New innovative forecasting systems will also be coming in play in the coming years. This will help Uzbekistan monitor the flow of water of major rivers, including extremes of flood and drought. The strategy meets the long-term needs of Uzbekistan's growing population and economy against the backdrop of climate change and increased water scarcity. Ushbu uzoq muddatli rejalar asosidagi mustahkam jarayonlar mintaqa doirasidagi hamkorlikni yanada kengaytirishga xizmat qiladi va kelgusi yillarda barqaror suv resurslarini boshqarishga yordam beradi.